بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم صحبتimiz devam etadi. Biz bu suhbatda shikoyat qaysi o'rinda qilinish kerakligini aytib o'tamiz. Abu Ali ad-Daqoq aytadilarki, haddu sabri alla yata'arraza ala taqdir. Sabrning haddi bor. Sabrning haddi taqdirga qarshi chiqmaslik. Ammo dedilar, shikoyat ma'nosida bo'lmasa, ya'ni shikoyat ma'nosida bo'lmasa, baloni izhor qilish sabrga qarshi chiqmaydi dedilar. Alloh subhanahu va taolo Ayyub alayhissalom haqida aytgan so'zlari, ya'ni u haqidagi qissani keltirgan Alloh subhanahu va taolo bu qissa dalil bo'ladi. Ya'ni garchandiki Ayyub alayhissalom masaniya zurru, ya'ni meni zarar egalladi, hamma joyimga masalan og'riq kirdi, hamma joyimda masalan balolar egalladi degan ma'noda Allohga shikoyat qilishligini aytib turib, dalil qilib turib, keyin Alloh subhanahu va taolo inna vajadnahu sabira, biz uni sabr qiluvchilardan, sabr qiluvchi holatida topdik, ya'ni uni sabr qiluvchilardan deb bilamiz degan ma'noda kelgan oyatni ikkalasini bir-biriga kelishtirib aytadiki, agar Allohga balolarini, musibatini Allohga arz qilgan vaqtida bu sabr sifatiga zid emas dedilar. Yaqub alayhissalomni ham holati shundaylar. Yaqub alayhissalom fasabrun jamil deganlar va aytganlarki, innama ashku bassi va husni ilalloh deganlar. Men qayg'um, g'am, alamimni, tashvishimni Allohga shikoyat qilaman deganlar. G'am tashvishimni Allohga shikoyat qilaman, Allohga izhor qilaman degan oyatni keltirib, agar musibatlar Allohga izhor qilinayotgan bo'lsa, shikoyat qilinmasdan, bu sabrga hech qanday zarar yetkazmaydi. Ammo bu bandalarga shikoyat qilingan bo'lsa, ya'ni insonga yetgan musibatni bandalar uchun shikoyat qilinayotgan bo'lsa, unda bu sabrdagi savoblarni yuvib tashlaydi. Bu sabrga ziyon yetkazadigan bir holat. Va nafsu matiyatul abdi allati yasiru alayha ila al-jannati aw an-nar. Nafs bu shunday bir miniladigan narsaki, bandaning miniladigan narsasiki, ulaviki, u bilan yo jannatga ketadi inson, yo dozaxga ketadi. Ammo bu nafsning tizgini bu sabr deydilar. Agar inson o'z nafsining tizginini qo'liga olmasa, nafsi uni dozaxga yetaklaydi. Agar musulmon odam nafsining tizginini qo'liga olsa, ya'ni sabr sifatiga ega bo'lsa, sabr degan narsani qattiq ushlagan bo'lsa, bu inson albatta bu sabri uni nafsini yaxshi joylarga, foydali joylarga, Alloh buyurgan joylarga yetaklaydi tizgini bilan va nihoyat inshaalloh Allohning nazdidagi jannatlarga ega bo'ladi. Albatta deydilar, nafsda ikkita quvvat bor. Birinchi quvvat, nafsdagi birinchi quvvat ilg'or qadam boshlash. Ilg'or qadam tashlash. Ildam yurish, oldinga qarab harakat qilish. Yana bittasi bor, o'zini tutib turish bor. Ya'ni aytyaptilarki bu yerda oldinga qarab qadam tashlash quvvatini Allohning farmonlari, buyruqlariga binoan ishlatsin. Allohning farmon va buyruq qil degan ishlarni qilish uchun agar bu quvvatini ishlasa, albatta zafarga erishadi. Endi o'zini tutib turishlik quvvatini ichidisa, o'zini tutib turishlik quvvatini Alloh qaytargan ishlarda ishlatsin. Alloh qaytargan ishlarda agar o'zini tutib turishlik quvvatini ishlatsa, haromlarga ketib qolishdan albatta tiyilib qoladi dedilar. Albatta sabr, Allohning farmonlariga sabr qilish bor, Allohning qaytariqlariga sabr qilish bor. Ba'zan Allohning aytgan narsalarini sabr bilan qilish bor, ba'zida haromlardan tiyilish yo'q, sabr qila olmasdan haromlarni qilib qo'yiladi. Ba'zi insonlar bor, haromlarni qilmaydi, mahkam turadi, lekin amr farmonlarini qilishlikda sabrsizlik qilib bajara olmay qoladi. Shuning uchun ikki tarafda bo'lgan holatda maqtalingan. Ya'ni Alloh buyurgan narsalarni qilishlikda sabr qilsin, Alloh qaytargan narsalarda tiyilishlikda ham sabr qilsin. Shu ikki jihatdan sabr bor musulmon, albatta Alloh subhanahu va taolo maqtagan musulmonlar, maqtagan sabrga ega bo'lgan musulmon birodarlarimizdan bo'ladilar. Albatta bizlarga Alloh subhanahu va taolo Allohning amrlarini bajarishligimizda sabr, toqat va nahiylardan, qaytargan ishlardan tiyilishimizda ham sabr, toqat ato etgan bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.